بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatli Qur'on muxlislari, Qur'on o'qishni o'rganamiz deb nomlangan navbatdagi onlayn darsimizni davom ettiramiz. Bugun biz sizlar bilan Fajr surasini 1-chi oyatidan 16-chi oyatigacha bo'lgan qismini qoidalarini o'tamiz. Tungi sukunat paytida Qur'onni tilovat qilishlik o'zgacha rohat berish haqida ulamolarimiz ham ta'kidlab o'tganlar. Ya'ni aytganlarki, tungi sukunatda tilovat qilinsa, Qur'on o'qilsa, boshqacha olam bo'ladi deb marhamat qilganlar. Alloh taolo hammalarimizga ham tilovat qilganda rohat olishlik baxtini nasib aylasin. Bugungi darsimiz Fajr surasining 1-16 oyatlari. Boshlashdan oldin tilovat qilib beramiz. A'uzu billahi minash shaytonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِعَادٍ إِرَمَ ذَاتِ الْعِمَادِ الَّتِي لَمْ يُخْلَقْ مِثْلُهَا فِي الْبِلَادِ وَثَمُودَ الَّذِينَ جَابُوا الصَّخْرَ بِالْوَادِ وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن صدق الله العظيم. سورة عدد كان نسبة أزر رابع اللي قلتون بقون قدر سمس شو 16 آيات كيشة harakat qilamiz o'tishlikni. Bismillahir Rohmanir Rohim. Wal fajr. Mana shu surani birinchi qatori juda ham ko'proq mashq qilishni talab qiladigan qator hisoblanadi. E'tiborliroq bo'lamiz va ko'proq mashq qilishga harakat qilamiz. Birinchi kuzatilishi mumkin bo'lgan xato, ko'p aytganimizdek, vovning o'zbekcha o'qib qolishligi val fajr bo'lib va emas va. Keyingisi sukunli lam qalqala bo'lib qolishligi. Vala fajr bo'lib qolishi mumkin. Val fajr. Mana shu joyda ro yo'g'on bo'ladi, to'xtasak. Vaqf qilsak ro yo'g'on bo'ladi.
uchraydigan kamchilik shu r-ni bilinmay qolishligi yoki r-ni ham yo'g'on bo'lib qolishligi yoki qalqala bo'lib qolishligi. Masalan, val fajr bo'lib qoladi, val fajr. Yoki masalan val fajr. Fajr. J eshitiladi, r eshitilmay qoladi. Val fajr. R-ni yo'g'on qilamiz va bayniyasi bilinish kerak. Fajr val fajr. Mana shunday. Walayalin ashr. Walayalin bo'lmasin, walayalin. Lamning tagidagi tanvinda sukunini yaxshilab bildirmasak qalqala bo'lib qoladi yoki umuman bilinmay qolish ehtimoli uchraydi. Walayalin ashr bo'lib qoladi yoki walayalin ashr. Lina walayalin. Mana shunday. Ashr. Bu joyda ham mana ko'proq mashq qiladigan joyimiz. Ro bo'yi aytganimizdek yo'q ham bo'lib qolmasin, ingichka ham bo'lib qolmasin, yo'g'on bo'ladi. Bu yerda endi oldingidan farqi shinni sirg'aluvchi degan, ya'ni rohova degan sifati bor. Ana o'sha azgina bilinib o'tish kerak. Ya'ni kuzatiladigan xato ashr. Ashr. Shada tez o'tib ketib qolishlik. Azgina sirg'altirib o'tish kerak, rohova haqqini ado berib. Ashr, ashr, ash, mana shunday. Ash aytamiz, keyin r ni ashr, ashr. Mana shunday mashq qilamiz. Ulaganda o'sha pishib bo'lgandan keyin, mustahkam bo'lgandan keyin ulavorsak o'z-o'zidan chiqib o'radi. Ashr, ashr. Ayrim yana uchraydigan kamchilik ashr. R-ni yo'g'on qilaman deb shindan boshlashlik. Ashor bo'lib qoladi. R-ni yo'g'on qilaman deb sho bo'lib qoladi. Sho, ashor. Yoki ash. R umuman eshitilmay qolishi mumkin. Ash deb qo'yamiz, r eshitilmay qoladi. Ashor, ashor. Yana bir kamchilik o'sha aytganimizdek qalqala bo'lib qolishligi. Ashoro. Va layalin ashoro. Ha? Ashoro. Masha r bo'lib qoladi. Ashoro. Ashr, ashr, ashr. Shin ham sukun, ro ham sukun. Vash-shaf'i val-watr. Vash-shaf'i bo'lmasin. Vash, shinni, vashin, shini, shina. Tafashshi sifati bor. Yaxshilab bildirib olamiz. Tashdidi bo'lganligi uchun. Vash-shaf'i. Fada rohova bor, sirg'aluvchilik, mana shu bilinmay qolish ehtimoli kuchli. Ayrimlarda masalan, vash-shaf'i, vash-shaf'i o'tib ketib qolamiz. Vash-shaf'i, mana shunday. Vash-shaf'i. Val-watr. Val-watr bo'lmasin, val-watr bo'lib qolish ehtimoli bor. Lamni qalqala bo'lib qolish ehtimoli ham bor. Val-watr bo'lib. Mana bu joyda ham endi t ni hamsiga e'tibor beramiz. Vatr bo'lib qoladi. Vatr. Wat. Wat. Tana hamsi chiqib qolgandan keyin r-ni aytamiz. Vatr. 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 Lekin bu hamsi bildiraman deb vatr deb tiq qo'yishdan qochishimiz kerak. Val vatr mas. Uchrab turadi bunday ham, lekin val vat mana shuni vat shamoli chiqib qoladi, keyin r-ni bo'yiginday aytamiz. Val vatr. Vatr. Yana bir kuzatiladigan kamchilik labimizni shu ro'ni yo'g'on qilaman deb zamma qilib qo'yishlik, natijada zammaga moyil bo'lib qoladi. Masalan, wal fajru, wa layalin asharu, wash-shaf'i wal watru. Mana shunday watru bo'lib qoladi, shulardan ehtiyot bo'lamiz. Wal layli idza yasr. Val layli bo'lmasin. Val-layli yada rohova bor, azgina sirg'altirib o'tamiz va kasrasini, linni kasrasini, hamzani yaxshilab bildirib olamiz. Val-layli za bo'lib qoladi, val-layli za. Yoki hamzani bildirsakda l-ni kasrasi yo'q bo'lib qolish ehtimoli bor. Val-layli za, val-layli, val-layli iza. Mana shunday. Ida bo'lib qolmasin. Yasr. Yasr. Bu ham xuddi asharga o'xshagan. Sinda rohova bor. Kuzatilgan kamchilik. Yasr.
Vallayli iza yasr. Tez o'tib ketib qolamiz. Yoki ro'ni yo'g'on qilaman deb yasoru. Bu yerda ham yasoru bo'lib qoladi. Yas hor. Mashq qilayotganda mana shunday. Yas sirg'altirib olamiz. R'ni alohida. Yas hor. Yas hor. Lab umuman harakatga kelmaydi. Tilimizni orqasi ko'tarilib, ro'ni uning uchun ar, ar deb ro'ni yaxshi chiqarib olgan bo'lishimiz kerak. Yas hor. Yas hor. Mana shunday. Endi ma'lumot sifatida aytib o'tamiz mana shu joyda. Vallayli iza yasr deb ingichka o'qib kelayotgan qorilarni ham eshitib qolishimiz mumkin. Agar o'sha silsila bilan ustozlardan shunaqa olishgan bo'lsa, o'sha ixtilof kelib chiqib, tushunmovchilik kelib chiqib qolmasin degan ma'noda ma'lumot sifatida aytib o'tmoqchiman. O'sha roni mana shu joyda yasri kalimasini o'zida ingichka qilib o'qiydiganlar ham bor. Shuning uchun qaysi biri to'g'ri deb tushunmovchilik bo'lmasligi uchun aytib qo'ymoqchiman. Bu yerda o'zi aslida yasri bo'lgan ye tushib qolganini bildirish uchun o'sha ingichka o'qiydiganlar yasr deb ingichka o'qiydi. Qoidaga xilof bo'lsa-da, demak bu yerda ye tushib qolgan ekan. Shuning uchun tafxim o'rnida turgan bo'lsa ham, ya'ni ro yo'g'on o'qilish o'rnida turgan bo'lsa ham, ye bor ekan deb biladi. Lekin biz hozir o'sha qoidaga binoan albatta rivoyat birinchi turadi. Qoidasi, demak ro sukunli bo'lsa, biz vaqf qildik, sukunli bo'ldi. Oldiga qaraladi. Oldi ham sukunli bo'lib qolsa, undan oldingiga qaraladi. Undan oldin fatha yoki zamma bo'lsa yo'g'on, kasra bo'lsa ingichka bo'ladi. Bu yerda fatha turibdi, shuning uchun yo'g'on o'qiymiz. Yasr, yasr. Singa e'tibor qaratamiz. Agar mabodo ulab o'qiydigan bo'lsak, bu r'larni hammasi ingichkaga aylanib ketadi. Chunki sukunlikdan ketib, asli kasraga qaytdi. Masalan, ulab o'qisak والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر مانا شون دي وقل ده هل في ذلك قسم لذي حجر هل قال قال أبو قمصا هل هانا چقارش كهم اتبار برامز في ذلك ذلك أبو قمصا قسم لذي uchrab turadi. Zi ga e'tibor qaratamiz. Ayrimlarda d bo'lib qolyapti. Lidi, lizi, hijr. Mana bu joyda endi haligi aytganimizdek ro sukunli bo'ldi. To'xtaganimiz sababli oldingisi ham sukun, undan oldin kasra kelgan uchun bu kalima da ro ingichka bo'ladi, ya'ni tarqiq bo'ladi. Hijr uchraydigan kamchilik hijr. Yo'g'on o'qib kelganligi uchun yuqoridagilarni bu yerda ham hijor deb yo'g'on qilib qolishga odatlanib qolgan bo'linadi. Shuning uchun e'tibor beramiz. Hijr ingichka boradi bu joyda. Jimni qalqala qilish esdan chiqmasin. Qalqala qilganda ham jimni oldi ham kasra. Shunga hijr bo'lib j ham j bo'lib qolishi kerak emas. Hij hech qaysi harakatga moyil bo'lmasdan qalqala bo'lib keyin r o'tiladi. Hijr ألم تر كيف فعل ربك بعاد ألم تر بنا يقار دي سورة الارده هم اتكامز قلقل بقماسن ألم تر بولب ألم تر كيف بماسن تر رايغان كيف يعني السرغل ترامز فإكالونا أجرتش كريك كيف فعل بقماسن كيف فعل أجرتامز robbuka bi'ad bini jarangni chiqarishimiz kerak. Robbuka mi'ad, mi'ad qo'shib chiqib qoladi. Bi jarangini berishimiz kerak. Bi'ad dalni qalqalasi bi'adu bo'lib zammaga moyil bo'lib qolmasin yoki bi'adi bo'lib kasraga moyil bo'lib qolmasin. Bi'ad bu yerda endi tajvid darslarimizga o'tganmiz. Mad oriz bo'ladi. Ikki cho'zish ham joiz, to'r ham, olti ham. Biz to'r cho'zib kelayotganligimiz uchun hozir to'r cho'zyapmiz, to'r harakat. Bir xil ketish kerak. Iroma zatil imad. Iroma yo'g'on qilaman deb iroma ro bo'lmasin. Iroma, iro
Ana shunday iroma zatil zatil bo'lmasin. Zatil imad bo'lib lam qalqalab o'qimasin. Zatil zatil imad. Qolgani xuddi bi'addeki. Allati lam yukhlaq misluha fil bilad. Allati oson lama yukhlaq bo'lib qalqala bo'lib qolish ehtimoli kuchli. Lama lam yukhda xoda rohova bor. Sirg'altiramiz. Kuzatiladigan xato yo tez o'tib ketishlik yoki qalqala qilib qo'yishlik. Lam yukhlaq bo'lib qoladi. Lam yukhlaq lam yukhlaq mana shunday. Misluha da ham sada tez o'tib ketib qolish mumkin. Misluha ya'ni rohova bor bunda ham sirg'aluvchi misluha deb o'tishimiz kerak. Misluha yoki misaluha bo'lmaydi. Ayrimlarda endi yangi boshlovchilarimizda sin bo'lib qolishi mumkin. Shunga ehtiyot qaratinglar. Bu yerda chuchukcha ya'ni sa misluha bo'ladi. Fil bilad fil qalqala bo'lib qolishi mumkin. Fil bilad وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وثمود ابو مسن وثمود الذين لان كوب ايتكامز جابوا الصخر بو يردى صد لابمز چوت جيب قمسن خاد سرغلسن تز اوتب يوكي قلقلب قمسن كزات لديان خطا جابوا الصخر جابوا الصخرة بالواد عارم لارد عنده بيل بقالش ممكن ب إمس بالواد هم بقالش ممكن و إمس و بالواد معنى شو آيات لنا تور حركة يعني مد عارض همس برخل كتش كيري كزات لدي حتى معنى بو آياتنا غلطنش آياتنا إك حركة imadni 7-chi oyatni 4 harakat, biladni 2 harakat yoki 6 harakat mana shunday har xil cho'zishlar uchralib turadi. Shuni moslashtirib olishimiz kerak. Wa fir'auna zil autad. Va fir'auna bo'lmasin, va fir'auna bo'lib r qalqala bo'lib qolishi mumkin. Bu yerda ingichka bo'ladi, ham sukun. Fir'auna fir'auna bo'lib vovda dimog'i ketib qolish holati uchrab turadi. Va fir'auna emas, va fir'auna auna dil emas, zil. Bu yerdagi hamzadan oldingi, ya'ni lamma sukuniga qalqala bo'lib qolmasligiga e'tibor beramiz. Zila avtad emas, zil avtad. Vovda rohova bor, shuning uchun avtad bo'lsa bo'lmaydi. Avtad. Qalqalani har biriga aytmayotganligim oldingisidan qiyos qilib talaffuz qilinaveradi. Allazina tog'ov fil bilad. Allazina dina bo'lib qolmasin. Eng ko'p uchraydigan kamchilik bu joyda tog'ov. Allazina tog'ov bo'lib qoladi. To yo'g'on. Tog'ov fil tog'ov fil sini mahrajidan chiqmay qolish holati uchraydi chunki tog'ov deganimizda labimiz vovda qolib ketadi shu bilan f chiqib ketadi tog'ov fil emas tog'ov fil mahrajidan chiqish kerak fil bilad fila bilad bo'lmasin fa aktharu fihal fasad fa'ksaru bo'lib hamza yo'q bo'lib qolishi mumkin. Fa'ksaru emas, fa'ak kafta yoki qalqala qilib qo'yamiz yoki hamz chiqmay qoladi. Kamchiliklardan, ya'ni fa'ak bo'lib shaddasi ham, hamzasi ham chiqib olish kerak. Kuzatiladigan kamchilik fa'aksaru, fa'aksaru bo'lib qoladi. Fa'aksaru sini shamolni yaxshilab bildiramiz. فأكثروا فيها الفساد فيها الفساد بولش احتمال كشلي يعني الفساد دي لام قلقلب وقلش خالته احتمال كشلي
kuchli. Fasabba alayhim rabbuka sawta azab. Fasabba, sonni yo'g'on qilamiz deb fo'dan boshlash holati uchraydi. Fasabba emas, fa. Son o'z yo'g'on. Fasabba. Ya'ni bani ham fani ham ingichka qilaman deb fasabba bo'lib qolmasin. Fasabba alayhim alayhim rabbuka savta savta bo'lib qoladi. Savta yoki toni yo'g'onlashdi savta bo'lib qoladi ehtimol. Ya'ni savta mana shunday. Vovda rohava bor. Sin ingichka to yo'g'on. Savta azab. Savta ham bo'lib qolmasin ingichka qilaman deb savni. Savta azab. Inna rabbaka labil mirsad. Inna rabbaka ko'p o'tgan oson bu. Bu yerda aytadiganimiz labila bo'lib lam qalqala bo'lib qolishi mumkin yoki label bo'lib qoladi. Label mirsad emas, labil. Mana bu joydagi roga e'tibor qaratamiz. Mirsad. Bu yerda ro tafxim bo'ladi. Oldi kasraku deb mirsod deb ingichka o'qiydiganlarni uchrab turadi. Oldi kasra bo'lsa ingichka bo'lardi-ku deb. Yo'q, o'sha ro qoidasini bitta bandida o'zidan keyin isti'lo kelmasa degan. Ya'ni agar isti'lo, ya'ni fathali isti'lo keladigan bo'lsa, yo'g'on bo'ladi. Xuddi mana shu misol keltirilgan tajvid kitoblarimizda ham, ya'ni ro rodan keyin sod isti'lo bo'lganligi uchun ro bu yerda yo'g'on bo'ladi. Mirsod. Ro qalqala bo'lib qolmasin bu joyda. Mira soat bo'lib qolishi mumkin. Mira. Fa ammal insanu iza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Fa amma mim mushab turamiz, hamzani bildiramiz, famma bo'lib qolmasin. Al insanda qalqaladan qochamiz. Fa ammal insan bo'lmasin. Fa ammal insanu ixfoni bildiramiz. Insanu degan nani unsa bilinmay qolish ehtimoli uchrab turibdi. Mu bo'lib qoladi. Mu emas, nu. Iza mabtalahu bani qalqalasi yaxshi chiqish kerak. Mabtalahu bo'lib qoladi. Mabu zammaga moyil bo'lib qolish ehtimoli bor. Mabe mabtalahu hani tiniq bildiramiz. Hu rabbuhu fa akramahu bu joylarda hu larda dimog'iga ketish holati juda kuchli. Rabbuhu fa akramahu mana shunday o'qiydiganlar uchrab turadi. Rabbuhu og'zanchisin. Fa akramahu hamzani bildiramiz fa akromahuda, ya'ni fa akromahu bo'lib qolmasin. Fa ak kani boyaga aytganimizdek shadda va hamsa bilinish kerak. Fa akromahu va na'amahu bo'lib ayn siqilib qolishi mumkin bayniyasi borligi uchun bu yerda ham tashdid sirg'altirib o'tamiz. Va na'amahu fa yaqulu robbi akraman. Fayaqulu robbi oson endi bu joyda madmun fasil. Robbi biz to'r harakat cho'zib kelayotganligimiz uchun to'r harakat cho'zamiz. Ak yuqorida aytganimizdek kani hamsi va shaddasi bilinsin. Ak roman. Va amma iza mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Va amma aytdik va amma bo'lmasin, hamza chiqsin. Bu yerda ham madmun fasil to'r harakat cho'zib kelayotganligimiz uchun bu joyda ham to'r harakat cho'zamiz. Iza mabtalahu yuqorida aytdik faqadara mana shu joyda ingichka yo'g'on ajratish kerak.
Faqodoro bu qolish ehtimoli kuchli. Faqodoro emas, fa ingichka, qo yo'g'on, da ingichka, ro yo'g'on. Faqodaro alayhi rizqahu riz zada rohova bor, uni bildirishimiz kerak. Ayrimlarda zada ya'ni jarang sifati ham bor. Sada jarangsizlik, ya'ni ham sifat bor. Shu joyda rizqahu bo'lib sga o'tib ketib qolish holat uchrab turadi. O'zimiz sezmaymiz, lekin rizqahu bu qoladi. Rizqahu emas, riz zani jaranglatib yaxshi bildirish kerak. Qalqala bo'lib qolmasin. Rizqahu emas, rizqahu. Fayaqulu robbi ahanan. Fayaqulu. Fayaqulu bo'lib dimoqda chiqmasin. Robbi da ham mad munfasil bor. To'r harakat cho'zib kelayotganligimiz uchun bu joyda ham to'r cho'zdik. Robbi ahanan. Hamzani qattiq chiqarmasak robbi ahanan bo'lib ketib qoladi. Tez o'qiganimizda robbi ahanan emas, robbi ahanan. Hozircha kuzatilish ehtimoli kuchli bo'lgan kamchiliklar shulardan iborat. Qolganini tinglashimiz davomida tuzatishga harakat qilamiz. Men Surxondaryodan Ibrohimman. Ha, Ibrohim qo'rayga boshlavering. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم رب ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. يا شيخ بارك الله. حماس جويدة إبراهيم قركي فقط بيت نمدى عند boya aytish yodimdan ko'tarilgan ekan, hozir eslatdingiz. O'sha rohovani bildirayotganda kuch bera olmasligimiz kerak, sal kuch bersak tashdidga o'xshab qoladi. Masalan, valayalin ashr desek, ash tashdidga o'xshab qoladi, yengilroq sirg'altirish kerak. Ashr, ashr. Mana. Mayli. Valayalin ashr. Sizda sal mubolag'a bor. Ashr bo'lib ketyapti, yengilroq. Ashr. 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 Ha, yasin. Nimada ham xuddi shunaqa, yasrda ham kuch bersak tashdidga o'xshab qoladi. Yasr bo'lib qoladi-da, shuning uchun yengil. Yasr. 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 Ha, yasin, mana shu yaxshi chiqdi. Keyin alam taro kayfa fa'alada bilinmasin. Ya'ni uzilib qolgandek bo'lmasin. Kayfa bilan fa'ala. Ayting-da. ألم تر
kayfa fa'ala. Qarang, orada bir to'xtab olyapsiz-da siz. Kayfa fa'ala deyapsiz. U ohangni o'zidan ajralsin. Alam taro kayfa fa'ala. Yaxshi, mana shu yaxshi. Bu yerda eshitgan odam uzib qo'yganingizni sezmasligi kerak. Kayfa fa'ala bo'g'inga ajratayotganda bilinish kerak, ovozda emas. Qolgan hammasi joyida. Baraka toping. Rahmat ustozim. Salomat bo'ling. Alloh ziyorat qilsin. Surxondaryo viloyati Gazak qishlog'idan Muhammad Aminman. Tanidim. Baraka boshlang. A'udzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن رب بالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن صدق الله العظيم. إيه بارك الله محمد أمين قارك جدًا زور مخرج لريس عادت تجدي هر دائم جدي يحشو قديس عند بوشة بو سورة نوشة باش دي برينش خطر هم قارلر هم تا mashq qilib chiqarib olmaguncha qiynaladigan joylar. Shuning uchun sizda ham bitta ikkita nima bo'ldi, o'sha qarab turasiz. Xo'p, R da bayniyasi ko'payib ketmasin. Haligani rohovani nimasiga chegarasiga o'tib ketib qolmasin. Masalan, wal fajr ko'p turib olmang. Jor, mas wal fajr azgina. Yaxshi. Va layalin ashr. Bu ham xuddi shunday. وليالٍ عشر. قالين عشر توشيز بقى أنت بعد كده تشخط تبدأ عشر خالجش شين ده سهل تورين شين نقدان جدا هم كوبيب كده يابد يعني بيني يعني كه رخوادان أوت كده يابد أكسن شيء بقولش كده وزا عشر عشر وليالٍ عشر يحسب خوب هل في ذلك قسم لذي حجر باید کنم ده بو جای ده انگلیسی بولاد داره یوغان قواردیس آتین آتین هل في ذلك قسم لذي حجر یو حجر یایب اتین حجر ها یشین را بو جای ده ترقیق یعنی انگلیسی بولاد حجر خب یخشه فا اکثرون اوزیس تزاد کتیز یخشه خب 15-chi oyatda fa ammal insanu iza 15-chi oyatdagi fa ammal insanu iza mabtalahu yashin
Boyas shu mabatala hu robbuhu sal cho'zilib qoldi. Cho'zilmaydi o'zi. Keng oyatni boshini o'qing. Wa amma idha mabatalahu. Yaxshi, boya cho'zilmay qoldi va amma idha. Yaxshi. Keyin rizqohuni zini sal sirg'altiring, rohovasi nimasi yetmay qoldi miqdoriga. Rizqohu. Yaxshi. Yashang, qolgani juda ham go'zal, ko'z tegmasin, Alloh bardavom qilsin. Mana rahmat. Salomat bo'ling, Muhammad amin. Xo'p, duo qiling. Xo'p. Samarqanddan Sharofat. Samarqanddan. Boshlavering. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم رب بك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول رب بي أكرما وأما إذا مبتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانا صدق الله العظيم. Yaxshi. Xo'p, 8-oyatda allati lam yuxlaqo qalqala bo'lmay qoldi, keyin misluha cho'zilmay qoldi. Boshqatdan bitta aytingda shuni. Allati lam yuxlaq misluha fil bilad. Yaxshi, misluha hozir cho'zildi, yaxshi. Faqat lam yuxlaq bo'lib qolyapti. Lam yuxlaqo. Şey, yo'g'on qilib qalqara qilib qo'yamiz. Xo'p. 15-oyatda fa akramahu dan keyin va na'amahu. Shu yerda va na'amahu, ha? Tashdid mimda emas, aynda. Va na'amahu. Ha. O'sha yerda to'g'rilab qo'yasiz. Ayting-chi fa akramahu. Fa akramahu va na'amahu fa yaqulu robbi. Yaxshi, endi o'xshadi. Xo'p, undan keyingi oyatda va amma iza mabatalahu faqadara. Va amma iza mabatalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu robbi ahanan. Yaxshi, o'sha yerda faqadara alayhi rizqahu alayhi cho'zilib qolyapti. Shahini cho'zmaysiz. Xo'p. Qolgani hammasi joyida, ko'z tegmasin. Rahmat ustoz. Salomat bo'ling, Alloh bar davom qilsin. Xo'p. Xo'p. Surxondaryodan Gadak qishlog'im Muhammad Sodiqman.
Muhammad Amin'in akası mı, ukası mı? Ha, ukası mı? Ukası mı siz? Ha, hayli. Kupçilik çoğum yaptı yani kayda çıkan ilan. Nasip ekendi. Başla uğrayın Qoraki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن صدق الله العظيم. إيه يا شيخ محمد صدق خارجي جدا يا مغزل سيز يوشني كده ey yashin hop nimada r lani sal kamaytiring hop wal fajr bu ko'payib ketmasin kamroq turing akingiz bilan ozgina mashq qilsangiz yaxshi chiqib oladi misol uchun wal layli iza yasar qarin yasar ko'p bo'lib ketyaptida yasar yasar sal kamaysin هل في ذلك بقول ده هل في ذلك فين چوزب قوين خب خب مايد خب ونعمه سال چوزل ده رزقه فقدر عليه رزقه بقول ده رزقه بو خيال جاندن بوسه كيرك قوغن همسه جده هم گذل محمد صادق قره که rahmat. Alloh ziyoda qilsin. Muhammad Amin Qori akamning ikkalinglar Misrda Muhammad Siddiq al-Minshaviy bilan Mahmud Siddiq al-Minshaviy degan qori akalar ukalari hali hayot, umrlarini uzoq qilsin. Muhammad Siddiq akalari o'tib ketganlar. Adashmasam ukalari hali hayot bo'lsalar kerak. Ana o'shanday qori akalardan Muhammad Amin, Muhammad Sodiq qori akalardan bo'lib yurishingizni Alloh taolo nasib qilsin. Salomat bo'ling. Duo qilib turing. Xo'p bo'ladi, Alloh ziyoda qilsin. Mayli. Xo'p. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin walhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.